Alaykum assalom. Hormiyat jimisiz? Rahmat. Как dedingiz? Kim bu, kechirasiz? Men. Sevaraman, Bobur aka. Kim? Sevaraman men. Sevara, qaysi Sevara? Chiroylisiz. Unaqa demang. Akam bilan o'tirganimda anaqa mayda janjal bo'lib ketdi, Bobur aka. Qayerda? Yordam qila olasizmi? Ha, albatta, men Andijondaman, lekin qayerda? Najmiddin qani o'zi? Najmiddin aka mada hozir burunlari qonab yotibdi-da mada. Voy billa. Demang deyapman aka, menga qarang, hozir gaplashamiz deyapman akalar, unaqa qilmanglar. Baqiraverib tomoqlarim bo'g'ilib qoldi. Beshtasi kelib olganda. Aka, qayerdasiz hozir? Ya men Andijondaman men. Biz ham Andijondamiz, vokzalda. Vokzalni qayerida? Nima bor ekan oldida misila kalapeli. Nima bor ekan? Misila kalapeli bor ekan-u. Nima u? Kafega o'xshagan. Oldida taksilar turibdi, jalaquduq, jalaquduq deb turibdi. Lokatsiya tashlab yuboring, ketyapman. Lokatsiya tashlab To'xtab, yuboring. to'xtab turing, o'ziga beryapman. Totoy, bu yoqqa keling, mana telefonni beryapman. Totoy, gapiring. Alo. Va Najim, O aka. nima bo'ldi? Ya, onangiz urushib ketib qoldi. Qayerda, qayerda? Siz qayerdasiz hozir? Qo'ling deyapman, aka, qo'lingizni tegmang deyapman menga. Tashlab yubor menga. Kim bor oldingizda? Hech kim yo'q, naqd bilan. Tashlab yubor. Ya, bo'ldi, hozir hal qilamiz. Akalar, men sizlarga aytyapman, o'zinglarga yomon bo'ladi hozir. Ay, Bobur akam kelsa. Telefonni ber, kim ekan telefonni ber. Xitoylik odam ekan. Ber telefonni. Xitoylik bamisan sen? 你们们不管，你看我这天我这天半夜我嘛，这个多了没经过这多。 Hujjalar. Najim, 我今天的我这天的我们都在那我这个。 Yo'q, tushunmayapman. Najim telefonni olgin. Ha, men ham tushunmayapman, faqat uryapti bu to'ta. 我这天的我这奶奶给我走，奶奶给我走吧。 Ketyapman hozir, Najim. To'xtab turing aka, Bobur aka. Ha? Hozir men tarjima orqali gaplashib ko'ring, nima xohlayapti bu. Qo'liga qaychi ko'tarib olganda qo'rg'oni. Ketyapman hozir, ketyapman. Hozir 奶奶给我走，我这宝贝那个，我这里在给我那个嘛。 Ketyapman hozir, men chiqyapman mashina. Alo.